Qarshilarda ikkita mashina, bittasi Onyx, bittasi yangi Kia Couch. Bilasizlar, O'zbekiston bozorida bu ikkita mashina bir-biriga raqobatchi mashinalardan biri hisoblanadi. Xo'p, kelinglar bugun sizlar bilan shu mashinalarni birgalikda solishtirib ko'ramiz. Shu kalit qarshilarda turgan Kia Couch'ning kaliti bo'ladi. Kia Couch Kia Kattaqo'rg'onga keldi, ko'rishinglar mumkin. Bu 3-pozitsiyasi. Couch'larda jami 4 ta pozitsiya bo'ladi. Qarshilarda 3-pozitsiyasi turibdi. Narxi va shartnomalar bo'yicha xudo xohlasa 22-may kuni soat 18:00, ya'ni 6 da bemalol to'lov qilib shartnoma olishinglar mumkin. Ko'rib turganinglardek 16 talik diskalari bo'ladi. Mana bunaqa beskuluchevый dostuplari bor. Tepasida lyuklari bor. Bundan tashqari orqa tarafini ko'rsanglar bo'ladi. Mashina ancha aqlli va chiroyli ishlab chiqarilgan. Salon ichiga ham e'tibor beringlar. Obshifkalari, monitorlari полностью splashnoy qilingan. Start stopda ikkita oldi sidzeniya qizdiradi, rul qizdiradi. Hop. Eng qiziq tarafi, ko'pchilik bu mashinani motori va korobkasi haqida so'rayotdi. Mashinamiz 1.4 va 1.6 atmosferniy motorda bo'ladi. Korobkasi, e'tibor beringlar, variator emas, ko'pchilik variator deyapti. Couch'larda variator qo'yilmagan, avtomatni o'zi bo'ladi. Kimga ushbu model bo'yicha shartnomalar yoki to'lovlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol Kia Kattaqo'rg'onga kelib, to'lovlarni amalga oshirsanglar bo'ladi.